Ko'kni o'zini yoqyapti. Dovul bo'ladi shekilli bugun. Mana, biz mana ko'rpa yopamiz. Bu ko'rpa issiqlikni saqlab beradi mana. Hozir yangi soldik yana. Qish kunida ham tez yetilishiga. Bolalar cherezdan quygan bo'lsa, biz har kuni quydik mana. Ichida sintetikasi bor. Mana hozir kesib bo'lindi. Yana yopib qo'yilyapti ustiga mana. Yoshlarimiz. Mana. Tashqarida ham xuddi shu. Ko'rpa yopib, ustidan salafan yopib qo'yilgan, o'zi kesib bo'lingan. Bu qoldi endi dushanbagacha shu holatda. Issiqligi bilan qoladi. Biz bugun shanba, shu bilan ertaga yakshanba dam oladi bolalar. O'sha uborka qilyapti mana. Tozalov. Mana qaralari. O'sha men sizga bergan retsept mana shu. Biz tashqarini ham ko'rsataman. Bunaqa ortiqcha shirilmaydi mana. Buni ham ishlab chiqarish kerak. Mana siz ko'rsataman buni ham. Suvi mana unda isitamiz ko'mir yoqib. Qumimiz mana qum. Endi sizlarda qanaqa bilmadim retsepti. Qummi, mana qum. Bitta havoda to'kamiz, shu bitta havosidan 3,5 mingta gazoblok chiqadi. Mana. Mana atxot mana. Atxotni biz shu joyda maydalaymiz. Mana bugun olib chiqib qo'ydi hozir. Uj bolalar shilaka blokchilar ish to'xtatdi. Ertalab buni mashinada bosib beraman. Bosib bergandan keyin bu yana qumga aylanadi. Bo'lmasam bu shuncha 60 ta qolibdi, atxotini sig'dirib bo'lmaydi. Mana menga o'xshab. Yanchiganimdan keyin buni anaqa ishlatamiz. Shilaka blokka qo'shadi bolalar. Shilaka blok chiqadi bundan. Shilaka blokni qum semeniga aralashtirib, xullas mishalkada qo'shib yuborishadi. Mana shilaka bloklarimiz. Sifat, quvvat, razmer hammasi keltirilgan. Ko'ryapsizmi? Chinni. Bitta defekti yo'q, xudo xolasa. Endi bunga vaqtimiz ketdi. Biz ham boshida qiynalganmiz, birak chiqarganmiz, nimadirlar qilganmiz. Hammasi o'sha tajriba. Asta-sekinlik bilan atrofdagilarni o'rganish natijasida bo'lgan. Kim nima qilyapti? Nima qo'shyapti, nima chiqaryapti, qanday chiqaryapti. Birinchi o'rinda raqobatchilaringizni o'rganishingiz kerak, analiz qilishingiz kerak. Keyin reklama. Reklamani ham siz aytyapsiz, eshigimni tagida deyapsiz. Qani bizda reklamalar mana. Telefon kelib qoldi menga. Reklamani bitta ko'rsatib qo'yadi. Mana bu yerda hozir shlaka blok ekan mana. Shundan 200 ta tochkaga tarqatganmiz. Shlaka blok, gazoblok 300 ta stalbaga.